Og'ir kunni boshimdasan. Qirilib ketgan bolalar uchun. Alo. Ayman, qarang, hozir bir narsaga oydinlik kiritamiz. Yo meni taniysiz, yo shu jo'ralaringizni. Tanladim. Kimni? Jigarlarimni tanladim. Og'ir kunni boshimdasan, do'st. Oqibatimizga ko'z demasin. Shu butun umr родной bo'lib yurganmiz. Bu gaping to'g'ridan, lekin biza kedilaring beradigan narsani bilib bilmaymiz sana. Shundan o'yla. Biza ko'rsan tobutingni ko'tarib bilamiz, bo'ldi. Quri tobutimni ko'tarsang bo'ldi, tushundingmi? Qiz bola topiladi, родной topilmaydi. Shuni yodingdan chiqar. Og'ir kunni boshimdasan, do'st. Jo'ra. Ushlab tursan. Solib, sana. Sen og'zingni hech qachon jirkanmayapman, bundan keyin ham jirkanimman, tushundingmi? Sen og'zing, men og'zim, men og'zim, sen og'zing. Ikkimizni og'zimiz bir xil. Hammasi hazil, hozir ham shunday родной, oqibatli bir.